Faqat bugun soat 22:00 bu aksiyamiz davom etadi, do'stlar. Bu narxlardan tez foydalaninglar. 2023-yilda ishlab chiqarilgan Jetour X70 240 ta modeli naqd pula 210 million so'm bo'lsa beramiz mashinamizni. Faqat naqd pula sotiladi, do'stlar. Chiroyli цвет, tayyor mashina, поколение propan gazlari bor. Hali 18 ming kilometr yurgan mashinamiz, do'stlar. Краска абсолютно родной. Порог установка qilingan mashinamiz, бесключевой доступ bor. Evokor poliklari to'shalgan ishlarini, кожаный salon, panorama lyuk, 360 gradus kamera, rullarida круиз контроль, multimedia, hamma narsasi bor. Mana, do'stlar. Salonlari. 7 место avtomobilimiz, do'stlar. Arka место larimiz uzun dizaynda turibdi. Banda uzun запаска bollari, orqalaridan poliklarni to'shab, chiroyli qilib qo'yibdilar mashinani. Propan gazlari kuzovni ten установка qilingan, propani поколение. Faqat bugun soat 22:00 gacha 210 million so'mga xarid qilib kelsangizlar bo'ladi avtomobilimizni, do'stlar. Qiziquvchilar bo'lsa, Qo'shipur avtomarketda sotib qo'yildi mashinamiz. Kelib xarid qilaverasizlar. Aksiyalarimizdan tez foydalaninglar, do'stlar.